Assalomu alaykum, efirda poytaxt informatsion dasturi. Mamlakatimiz oliy ta'lim muassasalarida xalqaro standartlar asosida yuqori malakali, kreativ fikrlaydigan, mustaqil qaror qabul qila oladigan kadrlarni tayyorlash, ularning intellektual qobiliyatlarini namoyon etishi uchun zarur imkoniyatlar yaratilmoqda. Toshkent pediatriya tibbiyot institutida talabalar uchun yaratilgan sharoitlar bilan ota-onalarni tanishtirish forumi tashkil etildi. Oliy ta'lim muassasalarida ta'lim sifatini oshirish, moddiy texnik bazasini zamonaviylashtirish, yoshlarning yuqori malakali kadrlar bo'lib shakllanishi uchun yaratilgan mavjud shart-sharoitlar bilan ota-onalarni ham yaqindan tanishtirish an'anaga aylanmoqda. Toshkent pediatriya tibbiyot institutida yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida o'tkazilgan ota-onalar forumida dastlab oliygoh rektori so'zga chiqib, talabalikka tavsiya etilgan yoshlarning ota-onalarini tabrikladi. Ta'kidlash joiz, joriy yil mazkur tibbiyot institutining birinchi bosqichi 800 nafarga yaqin yoshlar talabalikka qabul qilingan. Ota-onalarimizga institutimizda talabalarimiz tomonidan erishilayotgan yutuqlar, talabalarimiz uchun yaratilgan shart-sharoitlar, nafaqat o'quv jarayonida, balki sport yo'nalishida yoki ilmiy yo'nalishda yoki madaniy-ma'rifiy tadbirlarda amalga oshirilayotgan tizimli tadbirlarimiz va ularni natijasi haqida gapirib berdik. Wi-Fi zonalar nafaqat alohida xonalarda, balki butun institut territoriyasida juda yuqori tezlikda ish olib boriladi. Hozirgi kunda bizning institutimizda 5600dan ortiq talabalar tahsil ko'rmoqda. Bitta so'z bilan aytilganda, hamma shart-sharoitlar yaratilgan. Uchrashuv davomida ota-onalarga ta'lim muassasasidagi mavjud sharoitlar haqida ma'lumot berildi. Bundan tashqari institutning 50 yilligiga bag'ishlangan videorolik ham namoyish etildi. Albatta, mazkur tibbiyot oliygohida tahsil olayotgan talaba yoshlar uchun yaratilgan imkoniyat va qulayliklardan ota-onalar ham mamnun. Institutga keldik. Bugun ota-onalar anjuman bo'ldi. Hamma shart-sharoitlar juda ham yaxshi, a'lo darajada. Bizga bolalarimizga professor, dotsent, domlalar dars berishligi haqida ma'lumotlar berishdi va institutni tarixi haqida aytib berishdi. O'quv xonalari, o'sha binoni o'zi, o'sha oshxonalari hammasi juda ham yuqori bosqichdagi sharoitlar bilan ta'minlangan ekan. Uni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Bu sharoitlar uchun kattadan-katta rahmat etamiz. Forumdan so'ng ota-onalarga tibbiyot institutidagi muzey tanishtirildi. Bundan tashqari oliygoh yashil hududida ota-onalar hamda professor-o'qituvchilar yaxshi niyatlar ila daraxt ko'chatlarini ekishdi. Bir so'z bilan aytganda, bu kabi uchrashuvlar ota-onalarni ta'lim muassasasi bilan yaqinlashtiradi. Farzandlarining dars jarayonidagi ishtiroki va faolligidan boxabar bo'ladi. Shahzod Sultonov, Tohir Abdullayev, poytaxt. Toshkent shahridagi Goethe institutining tashkil etilganiga 25 yil bo'ldi. Ma'lumotlarga ko'ra, mazkur til markazini har yili o'rtacha 4000 ga yaqin talaba bitirib chiqadi. Yubiley sana munosabati bilan institutda ochiq eshiklar kuni tashkil etildi. Mehmonlar nemis xalqining san'ati va madaniyati bilan yaqindan tanishish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Germaniya mehnat bozorida ishchi kuchiga ehtiyoj ortib borayotgani sababli nemis tili kurslari O'zbekistonda ham ommalashib bormoqda. Negaki, nemis tilini B2 darajasida bilish bu Germaniyaga yashil chiroq degani. Kadrlarga talab shunchaki yuqoriki, hatto nemis ish beruvchilari dual ta'limga asoslangan 10 oylik bepul kurslarni taklif etmoqda. B1 va B2 sertifikatlarini qo'lga kiritish uchun esa nomzodlar Toshkentdagi Goethe institutiga murojaat qilishlari kerak. Bu yerda til kurslari bilan bir qatorda test markazi ham bor. Goethe markazi nemis tili va madaniyatini chet elda ommalashtirishga ixtisoslashgan institut, nemis burchagi desak ham bo'ladi. Bu yerda nemis tili 8 yoshdan boshlab o'qitiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, har yili o'rtacha 4000 ga yaqin talaba mazkur til markazini bitirib chiqadi. Institutning 25 yilligiga bag'ishlangan ochiq eshiklar kunida nemis xalqining madaniyati, musiqasi va kitoblari namoyish etildi. O'tgan 25 yil ichida nafaqat o'qituvchilar, balki professional kasb egalari va o'qituvchilarga nemis tili kurslarini tashkil etdik. Goethe institutining asosiy maqsadi nemis tili va madaniyatini chuqur o'rgatish orqali tinglovchilarni Germaniyada erkin yashashga tayyorlash. Umuman til bilganga barcha eshiklar ochiq. Hozirda Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi nemis ish beruvchilar bilan hamkorlikda 15 ta loyihaga qo'l urgan. Nemis tilini puxta o'zlashtirayotgan o'zbekistonliklar Germaniya va Shveytsariyaga sayohat qilib,
kasbiy faoliyatini davom ettirmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, har oyda kamida 50 nafar mehnat muhojirlari qonuniy tartibda ish safariga jo'natilmoqda. Innovatsion rivojlanish agentligining innovator jurnali o'quvchi yoshlar o'rtasida raqamli texnologiya yoshlar nigohida nomli tanlov e'lon qilingan edi. Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi binosida ushbu tanlov g'oliblarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Turmush tarzimizda keng foydalanadigan ixtirolar aynan bolalar tomonidan yaratilgani haqida eshitganmisiz? Ha, to'g'ri eshitdingiz. Tadqiqotlarga ko'ra, har yili dunyo bo'ylab 5000 dan ortiq o'smir yoshlar turli ixtirolar, jumladan moslamalar, buyumlar hamda robotlar yasar ekan. Raqamli texnologiyalar yoshlar nigohida deb nomlangan mazkur tanlovning asosiy maqsadi ham iste'dodli yoshlarni kashf qilish va ularning ajoyib ixtirolarini ommaga tanishtirishdan iboratdir. Bizda birinchi o'rinda shartimizdan biri bolalar muammoni qarash kerak, yon atrofda bo'layotgan va o'sha muammoni qanday bartaraf etish yo'llarini qog'ozda aks etish kerak. Shulardan bizda bitta bolamizdan juda ham kreativni g'oya keldi. Chunki uni muammosida u hushidan ketib qolar ekanda, ko'p hushidan ketganda qo'lini sindirib olgan holat bo'lgan ekan. Shu holatni oldini olish uchun ham qanaqadir braslet, qo'liga braslet bo'lsa, brasletda qizil, yashil, sariq tugmalar bo'lsa, qizil tugma bo'lsa, demak, hozir bosh aylanishga tayyorlanishi mumkin. U hushidan ketishga tayyor o'tirib oladi, shikast yetkazmaydi. Yashil bo'lsa, hammasi joyida ketishi mumkin. Hozir eshitishim bo'yicha shu g'oya amalga oshirish arafasida ekan, juda ham quvondim. Mana shunaqa g'oyalar juda ham qiziqarli g'oyalar keldi. Bu tanlovni biz ikkinchi bor o'tkazyapmiz. 2021 yilda o'tkazdik. Juda ham yaxshi natijalarga erishildi. Ko'p bolalar qatnashgandan keyin shunaqa tanlovlarga qiziqish ortdi va Innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan juda ko'plab tanlovlarda qatnashib g'olib ham bo'lishdi. Tanlovda 7 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan o'quvchi yoshlar qatnashdi. Uning shartiga ko'ra ishtirokchilar o'zlarining foydali ixtirolarini qog'ozda aks ettirishi kerak edi. Belgilangan muddat davomida hakamlar hay'atiga 100 ga yaqin qatnashchi o'z ishlanmalari aks etgan video lavha va suratlarni yuborishdi. Har bir ijodiy ish jurnal tahririyati hamda malakali mutaxassislar tomonidan sinchkovlik bilan kuzatib o'rganildi, tahlil qilindi. Yakunda esa g'oliblar aniqlandi. G'oliblarni taqdirlash marosimida Innovator jurnali tahririyati tomonidan talik sovg'alar hamda sertifikatlar eng yaxshi ishlanma egalariga taqdim etildi. Mana loham bu yashil gazeta deb nomlanadi. Bu lohamda oddiy qog'oz o'rniga urug'langan qog'oz bo'ladi. Va qog'oz ishlab chiqaradigan zavodda qog'oz chiqargandan keyin yupqaroq qilib bitta urug'lar sepilib, keyin ustida yana bitta qog'oz yuritiladi va qog'oz tayyor bo'lgandan keyin uni gazeta jurnallarga qo'yilgandan keyin uni odamlar o'qib, keyin uni sirazi musulga tashlab yormasdan, uni ma'lum qismini yirtib eksa, nimani urug'i tushirilgan bo'lsa, o'sha shu urug'dan narsa chiqadi. Ta'kidlash kerak, bugun yurtimiz aholisining 60%ini tashkil etadigan yoshlar orasida iqtidorlilar juda ko'p. Zero ana shunday yoshlarni qo'llab-quvvatlash, yaratgan ixtirolarini rag'batlantirish orqali yangi O'zbekiston kelajagi yaratiladi. Fayoza Narzullayeva, Olim Arbayev, poytaxt. Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tomonidan maktab direktorlari faoliyatini rivojlantirish dasturi doirasida umumta'lim muassasalarining rahbar kadrlari uchun tanlov tashkil etilgan edi. Hozirgi lavha mazkur tanlovning yakuniy bosqichi sifatida o'tkazilgan seminar-trening haqida. Maktab direktorlarini qo'llab-quvvatlash, ularning kasbiy rivojlanishini ta'minlash maqsadida ilk marotaba tashkil etilayotgan mazkur tanlovda respublika miqyosida tanlab olingan 67 nafar maktab rahbari ishtirok etdi. Endi esa ular orasidan eng munosib deb topilgan 25 nafari Buyuk Britaniyaning Portsmut universitetida malaka oshirish imkoniyatini qo'lga kiritdi. Bu tanlovda biz bir nechta mezonlarga asoslangan edik va ulardan bittasi liderlik ko'nikmalari, direktorlarning liderlik ko'nikmalari, boshqaruv ko'nikmalari va albatta ingliz tilini bilish darajasi. Chunki bu maktab direktorlari noyabr oyida birinchi marta Portsmut universitetida 2 haftalik kursda ishtirok etadi va bundan tashqari Portsmut shahridagi joylashgan 8 ta maktabda o'zining amaliyotini o'tadi. Ya'ni ular mana shu bizning o'zbekistonlik maktab direktorlari Portsmut shahridagi maktablarda
bir kun davomida direktor bo'lib faoliyat ko'rsatadi. Tanlovda ishtirokchilar 3ta shart bo'yicha saralandi. Birinchi shartga ko'ra nomzodlarning ingliz tilini bilish darajasi kamida B2 bo'lishi va uni tasdiqlovchi hujjatni taqdim etishi lozim bo'ldi. Ikkinchisi yozma topshiriqni bajarish. Unda maktab rahbarlari o'zi faoliyat olib borayotgan ta'lim maskanidagi kamchiliklarni aniq keltirgan holda ularni bartaraf etish, to'g'ri yechim ko'rsata olish haqida fikrlarini bayon etishlari kerak edi. Va 3-chi shartda esa ishtirokchilarning maktab liderlari sifatida o'zi faoliyat olib borayotgan ta'lim muassasasini boshqarish, maktab va jamoa o'rtasida ijobiy muhitni yaratish borasidagi tashabbuslari va fikrlari tinglandi. Bu yerda biz ingliz tilini, chet tillarini o'qitish, maktab rahbarligini, Britaniya tajribasini o'rganish imkoniyati bo'ladi. Albatta, u yerda malaka oshirib kelgandan so'ng o'zim ishlayotgan maktabda yoki boshqa hamkasblarim qator respublikani barcha maktablarida shu rahbarlik salohiyatini rivojlantirish, maktabni rivojlantirish bo'yicha bu tajribalardan albatta foydalanaman. Working with school directors from across Uzbekistan, from ordinary schools, specialized schools and presidential schools. Mazkur tanlovda O'zbekistondagi ixtisoslashgan ta'lim muassasalari, prezident maktablari va o'rta maxsus ta'lim muassasalari direktorlari ham ishtirok etdi. Aytish kerakki, barcha sohaning rivoji albatta ta'limga bog'liq. Ta'lim yaxshi berilgan joyda rivojlanish bo'ladi. Ayni shu maqsadda tashkil qilingan bu seminarda respublika bo'ylab 25 nafar eng bilimlilar va liderlar yig'ildi. Ular endi Buyuk Britaniyada malaka oshiradi. Portsmut universitetining kuchli professorlaridan saboq olishadi. Ta'lim sohasidagi bu hamkorlik kelgusida O'zbekiston maktablarda xorijiy tajribalar asosidagi zamonaviy o'qitish tizimlarini yo'lga qo'yish va ta'limdagi boshqaruv usullarini yanada rivojlantirishga yordam beradi. Tanlovda barcha shartlar 50 balli mezon asosida baholandi. G'oliblar joriy yilning noyabr oyida Angliyada malaka oshirishadi. Rayhona Toshpuratova, Avaz Xolmominov, poytaxt. Mamlakatimizda joriy yil chet tillar sohasiga katta urg'u berilib, xorijiy tillarni o'rgatish sifatini oshirish borasida bir qancha o'zgarishlar joriy etilmoqda. Xususan, maktablarda o'quvchilarga dars berish uchun xorijdan yuqori malakali o'qituvchilar jalb qilinmoqda. Kechikkilanmay ayta olamizki, bugun eng ko'p yangiliklar, o'zgarish va rivojlanishlar kuzatilayotgan soha bu ta'lim. O'qitish sifatini oshirishga qaratilgan yangi yondashuvlar samarasini umumta'lim maktablari misolida ham ko'rish mumkin. Ayniqsa, joriy o'quv yilidan boshlab xorijlik o'qituvchilarning maktablarimizda dars berishi, o'quvchilarning haqiqiy til egalaridan bilim olishlari xorijiy tillarni o'qitish sifatini yangi bosqichga olib chiqdi. Poytaxtimizning Chilonzor tumanidagi 126 umumta'lim maktabida ham bu loyiha muvaffaqiyatli boshlandi. Ingliz tili darslarini Filippindan kelgan malakali pedagog olib bormoqda. Haftasiga 20 soat dars, undan so'ng qo'shimcha mashg'ulotlar o'tayotgan Monika Agilar hamkasblari bilan ham o'z tajribasini bo'lishmoqda. I had a very warm welcome. Eng avvalo meni bu yerda juda iliq kutib olishgani uchun minnatdorlik bildiraman. Bu yerdagi faoliyatimga to'xtalsak, O'zbekistondagi jamoat maktablariga oid tashabbuskor loyihaning bir qismi ekanligimdan mamnunman. O'quvchilarning chet tillarini o'rganishga bo'lgan qiziqishi, intilishi meni ular bilan yanada yaqinroq bog'ladi. Ayniqsa o'quvchilar orasida xalqaro sertifikatga ega yigit-qizlarning borligi, ingliz tilida so'zlashuvga oid maxsus dasturni yanada chuqurroq, yanada qiziqarliroq o'rgatishimga yordam bermoqda. Hozir esa xorijiy tillarni o'rganishga qiynalayotgan o'quvchilar bilan alohida shug'ullanib, qo'shimcha mashg'ulotlar olib boryapman. Asosiy maqsadim esa bor bilim va tajribam bilan o'quvchilarimga ingliz tilini o'zlashtirish jarayonini tezlashtirishga yordam berish. Zero, bu yerga kelishimning asosiy sababi ham shu. Xorijlik o'qituvchining tinglab tushunish, gapirish ko'nikmalarini rivojlanishiga qaratilgan o'qitish usullari o'quvchilarning chet tillarni o'rganishga bo'lgan qiziqishini yanada kuchaytirdi. Ayniqsa til egalari bilan jonli muloqot xorijiy tillarni avvaldan o'zlashtirgan yigit-qizlar uchun ham yaxshi amaliyot bo'ldi. Men o'zim ham masalan ingliz tili bilan rus tilini o'qiyman. Yangi kelgan o'qituvchi bizga yordam beradilar, chunki ba'zi chetdan kelgan ustoz, ular ingliz tilini yaxshi biladilar. Biz ularni eshitib, qanaqa gapirishi tushuna olamiz. Ingliz tilini o'rganayotganda shadowing'da ham narsa bor. U masalan kimdir o'sha gold olas, o'sha odamni gapirayotganini siz imitatsiya qilishga harakat qilasiz. Shunaqa biz ham o'sha speaking skill'larimizni ham yaxshilantiramiz. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, bu yil maktablarimizda dars berish uchun 500 nafar xorijlik o'qituvchilar jalb qilindi. Kelgusi o'quv yilidan bu raqamlar 3 barobarga ortishi rejalashtirilgan. Masuda Somiddinova, Jahongir Muhammadjonov, poytaxt.
Dasturimizni yurtimiz madaniy hayotiga oid lavha bilan davom ettiramiz. Poytaxtimizda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi, haykaltaroshi va rassom Damir O'zaboyevning chizgilar musiqasi nomli ko'rgazmasi namoyish etilmoqda. Dastlab siz tasvirda ko'rayotgan mazkur ko'rgazma muallifi haqida. Taniqli ijodkor Damir O'zaboyev Samarqand shahrida tavallud topdi. Rassomlik va haykaltaroshlikka bo'lgan qiziqishi uni shu yo'nalishda tahsil olishga undadi. Binkov nomidagi respublika rassomlik bilim yurtini tugatgandan so'ng ijodkor bir qator davlatlarda tajriba orttirgan. Damir O'zaboyev ijodida o'zbek badiiy merosining ta'siri kuchli bo'lib, unda milliylik o'ziga xos tarzda namoyon bo'ladi. Ko'rgazmada ijodkorning so'nggi yillarda yaratgan 60'dan ortiq kartinalari hamda haykaltaroshlik ishlari namoyish etilmoqda. Bir qarashda oddiy bir chiziqlardan iborat bo'lgan sodda bir asarlarga o'xshaydi, lekin buni asosida girih san'ati bor. Girih bu birinchi yuzyillardan beri bizi Samarqand, Buxoroda tarixiy obidalarimiz binolarini fasadlarida chiziqli naqshlar bor. Xuddi to'rday tarqalib ketgan chiziqli naqshlar bor. Bu girih naqshi, girih san'ati deyiladi. Endi shu girih san'atini naqshini chizayotganda uni ma'lum bir o'zining qoidalari bor. Oldin uni skelet tayyorlanadi. Ya'ni chiziq, vertikal, gorizontal, yon chiziqlar ham chizilib olib, undan keyin bu qadamma-qadam shakl keltirib chiqara boshlanadi. Endi amerika shu protsessni o'rganganda ma'lum bir etapda to'xtatib turib, unda boshqa bir shakllar chiqarish mumkinligini topganlar. Damir O'zaboyev asarlari dunyoning turli mamlakatlari muzey va galereyalarida, jumladan Moskvaning taniqli Tretyakov galereyasida ham saqlanadi. Ijodkor Surxondaryo viloyatidagi arxeologik ekspeditsiyalarda qatnashib, Toshkent shahridagi qadimiy haykaltaroshlikni tiklashga katta hissa qo'shgan. Bu yil 85 yoshni qarshilagan Damir O'zaboyev o'z shogirdlari bilan ijod qilishda davom etmoqda. Samarqandda qad rostlashi rejalashtirilgan katta loyihaga qo'l urgan ijodkor bu safar yangicha yo'nalishda Humo qushi nomli mahobatli asarni yakunlash arafasida. Ustozim juda ham mahoratli, juda katta tajribaga ega. Aytishadi, faqat chiziq san'at bo'lish kerak. Har bitta chiziqda ham san'at bo'lish kerak. Ana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Birorta chiziq o'zidan o'zi chizilmagan. Har bitta chiziqda o'zini shakli bor. O'zini shaklidan kelib chiqqan holda shu chiziqlar paydo bo'lgan. Ya'ni bizda bu yerda o'tmishimiz, tariximiz ham ya'ni tabiat bilan o'zaro bog'liqligi deymiz. Hammasi mana shu haykalda ko'rishimiz mumkin. Men o'ylayman, bunda har bir oddiy tomoshabin ham his qila oladigan asar bo'ladi deb o'ylayman. Ko'rgazmada muallifning so'nggi yillarda yaratgan haykaltaroshlik va rassomlik asarlari o'rin olgan. Eslatib o'tamiz, Damir O'zaboyevning chizgilar musiqasi nomli ko'rgazmasi 2-oktyabrga qadar davom etadi. Bizda hozircha shular, yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yaxshi xabarlar doimo hamrohingiz bo'lsin. Yana ko'rishguncha, salomat bo'ling.